luklar bu yani lukli spark olaman dediğim gibi abunatçılar bu ise. Barchaga assalomu alaykum. O'rtoqlar, sizlar bilan men Dilshodbek. Do'stlar, haftaning juma kuni, ya'ni barchamiz juma ayyomi chirqabni tabriklayman. Xo'p, o'rtoqlar, haftaning juma kuni 26-fevral ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridamiz. Xudo xolisa sizlarga yaxshi arzon variantga spaklar ko'rsatishga harakat qilaman. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna qo'ysalaring, keyingi videolarimizni o'tkazmasdan birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. O'rtoqlar, 2011-yil sparkimizni holatini ko'ringlarchi. Xo'p, balon holatlari ko'rdinglar, kalpaklar yaxshi holatda. Gazi bormi aka? Ikkinchi pozitsiya. Oynaku taksilamiz elektrichkasiga Lenonim bo'lgan, chiqim holati yaxshi, ko'rib turganingizdek. Yaxshi. Bas oldingi bitta ko'rsatdik aka, uni yurgani qanchaga? 250. 250 ming yurgan maydon holatlari ko'rib tursizlar, yaxshi. Kraskasi qanaqa aka? Oldi ochiqmi? Oldi ochiq 250 ming yurgan. Radmi 2011. Xo'p, akkumulyatori ko'rdinglar, motor holati. Bo'rlarga kerakli konditsionerimiz bor, gazimiz bor, xudo xolisa. Xo'p, 2011 radmi kraska. Xo'p, aka bu narx qancha? 5000 kami bor. Variant batilga ham kelisha olamizmi? Yo'q. Naqqa 4.5 atrofida. Naqqa 4.5 atrofida puli bor inson telefon qila olishimmi? Teparoq. Telefon qilsak kelisha olamiz. Kelisha olamiz. Telefon nomeringiz? 93-lik. 413. 413. 7466. Bozoringizni bersin. O'rtoqlar, kimga shunaqangi 2011 Spark bo'laman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemal akamizga murojaat qilib kelishsalar bo'ladi. Yil 2010-yil Spark avtomobilini ko'ringlarchi, yil eskirog'idan, xolisi pulli ham arzonroq bo'lsa kerak. Mana holatini ko'rib turibsizlar. Aka kraskasi qanaqa? Balon holatlari ko'rdinglar, kalpaklar yaxshi holatda. Kraskasi bor. Xo'p, oyna ko'taklarimiz elektrichkasi Lenonim bo'lgan, chiqim holatini ko'rib turibsizlar. Gazimiz bor, 65 ta ko'rindi. Xo'p, mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Rol holati ko'rib turibsizlar, maytama holatlari yaxshi, bar bor, ko'rib turganingizdek chiqim holati Lenonim. Aka yurgani qancha? 276 ming. Akkumulyatori, motor holati ko'rdinglar, rollarga trelikka bez konditsioner, abezimiz yo'q, ko'rib turganingizdek. Motorlarda rasxod qanaqa aka? Rasxod yo'q. Narx qanchaga? 4600 bahoyati yaxshi, kami bor. Variant batterga ham kelisha olamizmi? Batterga kelisha olamiz, variant kelisha. To'rlar atrofida puli bor esa telefon qila olsinmi aka? To'rt tepasida gaplashamiz. Telefon qilsak kelisha olamiz aka. Telefon nomeringiz? 93-lik 632 7702. O'rtoqlar, 2010-yil Spark bo'laman deydigan obunachilar bo'lsa, endi arzonroqdan olaman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemal akaga murojaat qilib kelishsalar bo'ladi. O'rtoqlar, 2010-yil Sparkdan ko'ringlarchi, endi pul arzonroqdan bilaman deydiganlar bormi? Balon holatlari ko'rdinglar. Diskalari yaxshi holatda, mana mashinamizni ortib ko'rinish. Kraskalari qanaqa aka? Kraskalari qanaqa? Kraskasi bor. Voh, mashina muzlab qopti. Oyna ko'tarishdamiz elektrichkasi Lenonim yo'q, ko'rigi bor, chiqim holati. Voh, havo juda ham sovuq. Ko'rib turganingizdek, mashinalar muzlab qolgan mana. Oyna ko'tarishdamiz ko'rdinglar. Bor holati, maytama holatlari yaxshi, bar bor. Aka yurgani qancha? 370 ming kilometr yurgan. Akkumulyatori, motor holati, konditsioner bor, rullar gidrolika ko'rib turganingizdek. Motorlarda rasxod qanaqa aka? Rasxod yo'q, bechiqa minadi. Narx qancha aka? 4400 ga yetmasa bankga qilib yuring. 4000 puli bor telefon qila olasizmi aka? Yo'q. Ozgina qo'shamiz. 400 ga yetmasa bankga qila olasiz. Bo'ldi, mashina o'z nomingizni dokument yetib bitadi. Dokumentni notarisga beradi. Telefon nomeringiz? 91-lik. 485. 82-35. O'rtoqlar, 2010-yil Spark bo'laman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemal akamizga murojaat qilib kelishsalar bo'ladi. Forzami bu? Forza. Kraskasi toza. Kraskasi toza, 2014.
Hop, holatini ko'rib turibsizlar. Balon holatlari, kalpilari. Kraskasi toza, gazi bor aka. Mashinamiz holatini ko'rib turibsizlar. Yana Forza olaman deydigan obunachilar bo'lsa, ko'rib turganingizdek holat yaxshi. Ona ko'tarishlamiz, elektrichkasi ko'rib turibsizlar. Chig'ol holati yaxshi, linonim yo'q, ko'riklar tashlangan. Hop. Mana mashinamiz oldi ko'rib. Yurgani qanchaga? 105.000 km yurgan. Rol holatini ko'rdinglar mana mashinamizni oldi ko'rinishlari. Xo'p, yaxshi. Ya'ni Forza minaman deydigan obunachilar bo'lsa, buni motorlarni rasxod qanaqa aka? Rasxodi yo'q, 5000 minadi. Buni narx qancha aka? 4.5 mingga beraman. 4.5 mingga berib yuborasiz. Variant bartilgan kelishib olamizmi aka? Yo'q. Narxga sotamiz. 3000 pul bo'lsa, 1 oy 1.5 oyga berishim mumkin. Yengil asfaltlar yo'q. Aka, boyagi nomeringizga telefon qilish o'rsinmi? O'rtoqlar ko'rdinglar, Forza minaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akalarga murojaat qilib kelishsanglar bo'ladi. 2012-yil Spark'dan ko'ringlarchi, mana mashinamiz holati. Xo'p, holatlari yaxshi, ko'rib turibsizlar. Balon holatlari, kalpaklar bor. Sizdanmidagi? Sizdan emasmi? Egalari ruxsat berishdi ko'rakchi. Xo'p, mashinamiz orqa ko'rinishlari. Mana mashinamiz orqa ko'rinish, favoritlar almashgan, ya'ni. Xo'p. Tak. O'rtoqlar, salon holati ko'rdinglar, linonim bo'lgan ko'rik bor, chig'ol holati yaxshi. Oyna ko'tarsam, elektrichkasi mashinamiz ikkinchi pozitsiya. Naman deganlar. Xo'p, mana mashinamiz oldi ko'rinishi, rol holati, motor holatlari yaxshi, bar-bor ko'rib turganingiz gazimiz ko'rindi. Buni yurgani qancha bilasizmi aka? Probegi. Hozir ko'ramiz. Bitta o't qo'yib ko'ring aka, xolisday qilib. Akkumulyator, motor holati, rullar gidrolikka konteyner bor, ko'rib turibsizlar. Xo'p, yaxshi. Kraskalarni bilmaysiz qanaqaligini? Kraskasi toza. Buni narx qancha? 6.5 ming deyapsizlar. 5.5 ming. Ha, 5.5 ming. Endi aytmoqchi edim. Xo'p, kami bor. Variant bartilgan kelisha olamizmi? Kelishsa kerak, egasi kelishsa. Bu telefon nomerlarini bersangiz yozib qo'yaman. Buni probegini ko'rmadingmi aka? Ha? 96.800 km yurgan ekan. Botir. Toqqiz o'ttiz 66-79 bozoringizni bersin. O'rtoqlar, ko'rdinglar, kimga shunaqangi родной 2012 Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akalarga murojaat qilib kelishsanglar bo'ladi. Yil 2016 Spark'dan ko'ringlarchi, 8 diskalar qo'yilgan, ko'rib turibsizlar, balon holatlari. Kraskalari qanaqa aka? Nima deysiz? Benzin bakti pastda ozgina kraskasi bor, zadni kameralar ko'rdinglar. 65 talik gazimiz bor, kolonkalar ko'rib turibsizlar. Hop, salon holatini bitta ko'rsatdim mashinamiz. 3-chi pozitsiyami aka bu? 3-chi pozitsiya. Oyna ko'tarishlamiz, elektrichkasi chiqqan holati ideal, linonim bo'lgan, ko'rib turganingizdek. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Xo'p, rol holati ko'rdinglar, 142 ming km yurgan, motor holati bar bor. 2016-yil. O'rtoqlar, yelkasini ham ko'rsatib ketay. Akkumulyatori ko'rdinglar, motor holati, gazimiz bor, rullar gidrolikka konditsioner, ABS, HMO bor, xolisi. 16 aka. Aka, narxi qancha buni? 40 000. Ya xarab, picha balatroq aytaverasiz. Olaverasiz. Yedirib qo'yaveramiz. Aka, narx qancha? 6200. 6200 kami bor. Variant batterga? Yo'q. Narxga sotamiz. 5.5 ming atrofida puli bor inson telefon qilarsizmi? Telefon nomeringiz? 99-lik 695 35-22 bozoringizni bersin. O'rtoqlar, 2016 Spark minaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib kelishsanglar bo'ladi. Yil 2015-yil
navbatdagi Spark'imiz ko'ringlarchi. Balon holatlari, baraban diski holati yaxshi. Kraskalari qanaqa aka? Kraskasi toza. Yurgani? Xo'p, zadni kameralar bor. 240 ming km yurgan 65 talik gazimiz, ko'rib turibsizlar, zapaskalar bor. Xo'p, mana mashinamizni holatini ko'rsatdim. 240 ming km yurgan. Xo'p, salon holati ikkinchi paydisi. Minaman deydiganlarga oyna ko'tarishlamiz. Elektrichkasi Lenonim bo'lmagan, ko'rigi bor. Chiqur holati yaxshi. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Xo'p, rol holati ko'rdinglar. Maytaba holatlari yaxshi. Bar yo'q, gazimiz bor, ko'rib turganingizdek. O'rtoqlar, mezgar punktlari ham bor, ko'rib turibsizlar. Mashinamizni nomlaydi. Biz qay yurgan qancha dedingiz? 240 ming yurgan. Akkumulyatori, motor holati, gazimiz bor, ABS, konditsioner, rullar, gidravlika ko'rib turibsizlar. Motorlarda rasxod qanaqa aka? Rasxod yo'q, bechiqa minadi. Bo'ldi, narx qancha aka? 5800 kam bor variantga. Bank 4000 bo'lsa kelishadi. 4000 bo'lsa kelishadi. 5 yil atrofida pul bo'lsa telefon qilsam aka. Telefon nomeringiz? 93lik 251 201 20 01. Ha, 20 07. Bo'ldi, o'rtoqlar, ko'rdinglar, kimga shunaqangi Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemur akamizga murojaat qilib kelishsangiz bo'ladi. Navbatdagi Spark ko'ringlarchi, 2015-yil. Havo juda ham sovuq, taki diskalar balon holatlari. Aka, kraskalari qanaqa? Kaput krilo oldida kraska bor. Oh, qo'lim sovqatdi-yu. Xo'p, gazimiz bor, ko'rdinglar, zapaska yo'q, 65 talik. Mana mashinamiz, tom qusoqlarimiz bor, ko'rindi. Ay ay ay, pardasi tushib ketdi-yu. Chiqur holati, linonim bo'lgan ko'riklar bor, ko'rib tursa, uni ko'tarishlamiz, elektrichkasi, salon holatini foto ko'rsating. Xo'p, mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Linonim ko'rik bor, rol holati, matematik holatlari bor, bor ko'rib turibsizlar. Aka, yurgani qancha? 119 ming km yurgan. 2015. Akkumulyator holati, motor holati ko'rdinglar, gazimiz bor, ABS, konditsioner, rullar, gidravlika ko'rib turibsizlar. Aka, narx qancha buni? 5600 kami bor. Variantga? Bartel. Naqqa 5 yil atrofida puli bor inson telefon qilarsizmi? Kelishaveramiz. Telefon nomeringiz? 93lik 440 75 74. Tirikchilik, dehqonchilik, tirikchilik. O'rtoqlar, ko'rdinglar, 2015 Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, bemalol kiraga murojaat qilib kelishsangiz bo'ladi. 2015-yil Sparkdan ko'ringlarchi. Mana mashinamiz holati. Taki diskalar, ko'rib turibsizlar, bor. Balon holatlari yaxshi, 4 ta balonimiz yuradi. Mana mashinamiz bir qator ko'rsatdik, tom qismida shoqlarimiz bor. Ko'rib turganingizdek. Xo'p, gazimiz bormikan? Mana mashinamiz orqa ko'rsa. Gazimiz bor, zapaskalar bormi-ki? Zapaskalar bor, ya'ni 8 diskalari bilan zapaskalar. Yaxshi, mashinamiz holatini ko'rdinglar. İkinci paydisi aka, oyna ko'tarishlamiz, elektronik holatda linonim yo'q, ko'riklar bo'lgan, ko'rib turganingizdek. Yaxshi. Aka, buni yurgani qancha? 210 ming. 210 ming km yurgan. Ko'rdinglar, avtomobillar yaxshi holatda, mashinamiz ro'y holatda, maytafon holatlari yaxshi. 210 ming km yurgan. Akkumulyatori, ko'rdinglar, motor holati, gazimiz bor, ABS-imiz, konditsioner, rullar, gidravlika ko'rsatdilar. Mashinamiz holatini bir qator ko'rsatdik. Yaxshi. Xo'p. Aka, narx qancha? 58 deyapti. 5800 kami bor. Variant Bartelga kelishiram. 1.5-ga 2 ming pul borgan variant qilib beramizmi? 2 ming tepasiga qanchagacha beramiz? 1 yilgacha beraveramizmi aka? 1 yilgacha beraveramiz. Naqqa 5 puli bor odam telefon qilarsizmi aka? Yo'q, 5 yil atrofida puli bor inson telefon qilarsin-a. Ketmay qolsa chichapchasini kelishaveramiz. Telefon nomeringiz?
97'lik 272 44-88 bozorizi bersin. O'rtoqlar 2000 dollar puli bor inson variantga Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, ya'ni 1 yilga o'zlari variantga berishar ekan. Kimga shunaqa Spark avtomobil kerak bo'lsa, Bemir akamizga murojaat qilib kelishsa bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, yil 2011-yil kraskasi toza, birinchi podisda balon holatlari, kalpelar ko'rib turibsizlar. Gazi bor aka? Gazi bor. Xo'p. Holatini ko'rdik. Kraskasi toza dedingiz. Yaxshi, hamma o'ziniki. Holatini ko'rdinglar. Qo'shoqlarimiz yo'q. Qancha yurgan? 170 ming kilometr yurgan. Ona ko'taklamiz urushini Lenonun bo'lgan ko'rik bor, chig'ir holati. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi. Xo'p, rul holati, maydon holatlari ko'rdinglar. Mana holat yaxshi. Lenonun ko'rik. Ko'rib turganingizdek, hamma yo'q bor. Zapaskalar bormi aka? Bor. 65 talik gaz. Akkumulyator, motor holati, abezimiz yo'q, gazimiz rullar videodagi bez konditsioner. Yaxshi, aka narx qancha? Narx 4,5 ming. 4,5 ming kami bor. 4400 beramiz. Variant bor, kelgan kelishoramizmi? Kelishoramiz. Aka 1,5 ming, 2 ming puli borgan variant qilaramizmi? 3000 puli bor, variant. 3000 puli bor. Qanchagacha variant beramiz hozir? 3 oygacha. Bir 4000 naqd puli bor esa telefon qilarsizmi aka? Telefon nomeringiz? 95lik. 95lik. 007. 2340. O'rtoqlar 4000 dollarga Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemir akamizga murojaat qilib kelishsa bo'ladi. O'rtoqlar, yil 2016-yil Spark'dan ko'rilgan X varianti chiqami, o'zingiz ham qo'yganmisizlar buni? Ha, ravon qilingan. Chaka diskalar ko'rib turibsiz, balon holatlar, bitta eshikda kraska bor deshti, ya'ni ikkinchi pozitsiya uch qilingan. Hop, mana mashinamiz orqa ko'rinishlarini ham ko'rib turibsizlar. Qor yog'dimi deyman, aka bu yerda? 65 talik gaz bor, zapaskalar ko'rib turibsizlar. Bekilmandi. Hop, mana mashinamiz bir qator ko'rsatdi. Bitta eshikda kraska bor dedingiz. Qaysi eshikda aka? 05. Ha, 01 eshikida kraska bor. Qolgan radnoy. Oyna ko'taksamiz elektrisk chiqib holatli Lenonim ko'rik bor ko'rib turibsizlar. Ikkinchi pozitsiyani chiqilingan. Tak, ana mashinamiz oldi ko'rinishi. Rol holati ko'rib turibsizlar. Magnetofon holatlari yaxshi. Bar bor ko'rib turganingizdek gazimiz ko'rsatdim. Knopkalar, qo'shimcha knopkalar bor bu yerda. Muzika modlari yo'q. Aka bunisini yurgani qancha aka? 119 ming kilometr yurgan. Akkumulyator, motor holati, gazimiz bor, abezimiz konditsioner, rullar gidrolika ko'rib turibsizlar. Choy holatini bitta ko'rsatib ketay. Aka narx qancha bo'lsin? 6,5 ming kami bor. Dunyo shu 3 ming atrofida pul bo'lsangi variant qilib beramizmi? 4 ming puli borga variant qilib beramiz. 5,5 ming atrofida naqd puli bor inson bo'lsa, chipchi yetmay qolsa kelishoramizmi? Telefon nomeringiz? 95lik 007 2340. O'rtoqlar, kimga 2016-yil Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemir akamizga murojaat qilib kelishsa bo'ladi. Gaz qo'yilmagan. Ha, gaz yo'q. 4-inchi pozitsiya avtomat. 2015 kraskasi toza. Qaysi eshikda kraska bor? Orqa eshikda. Bo'ldi. Ha, sizdan abagraf bo'ladi. Ye, ana masalan, o'rtoqlar ko'rdinglar. Balon holatlari, diskalar yaxshi holatda ko'rib turganingizdek, gazi bormi? Ye, mashina benzinda. Zapaskalar bor. Yaxshi. Mashinamizni bitta moyka qilish ulgurmayapsiz-da, aka. Yaxshi, bitta moyka qilsa ochiladi. Ona ko'taksam zurishni chig'ir holati Lenonim bo'lgan ko'riklar bor, ko'rib turganingizdek. Xo'p, 52 ma, o'z yoniq akani. Xo'p, o'rtoqlar, 4-inchi pozitsiya avtomat korobka minaman deydigan obunachilar bo'lsa, ko'rib turibsizlar 52 ming kilometr yurgan. Ko'rindigan bitta avtomat so'raganlarga avtomat korobka, ya'ni sizdan abagraf bo'ladi o'rtoqlar, ko'rdinglar. Maydon holatlari yaxshi. Oh, muzlab qopdi-yu esa. Akkumulyatori, motor holati ko'rdinglar. Abezimiz bor, konditsioner, rullar, gidrolika.
Motorlarda rasxod qanaqa aka? Rasxod yo'q, 5 ming minishadi. Bu narx qancha aka? 5.5. 5.5 ming kami bor. Ozgina variant barteliga narxni sotamiz. Bunda yuraveraman. 5 yil atrofida puli bor, narx puli bo'lsa telefon qilarsizmi? 5 ming puli bor telefon qilarsizmi? Yo'q. 5.2 5.5 dan o'tib beramiz. 5 ming puli bor telefon qilsa yetmay qolganini kelib so'ramiz, kechipchasini. 1-200 yetmay qoladimi endi u yoq telefonda gaplashamiz. Yo'q, 5.5 deyavering. 5.5 ming. Bo'l, telefon nomeringiz? 98 270 55 22. O'rtoqlar 2015 yeni avtomat korobka 4-chi pozitsiya Spark olaman deydigan obunachilar bo'lsa, Bemir akamizga murojaat qilib kelishsizlar bo'ladi. Yil 2016-yil, navbatdagi Sparkimizning holatini ko'rib turibsizlar. Kraskalari qanaqa aka? Kraskasi toza. Balon holatlari, kalpilar taqilgan, ko'rib turganingizdek, gazi bor aka. Gazi bor. 65 tali gazimiz bor, ko'rib turibsizlar, zapaskalar joyida. Hop, mana mashinamizning holatini ko'rdinglar. Ikkinchi pozitsiya mashina. 2. Ha, ikkinchi pozitsiya. Oyna ko'tarishlarimiz ko'rdinglar, elektrichskiy, chig'ir holati, linonum bo'lgan ko'vriklar bor, ko'rib turibsizlar. Holati yaxshi, 2016-yil. Mana mashinamiz oldi ko'rinishi, rul holatlarini ko'rdinglar, motor holatlari, gazimiz bor, bar yo'q, ko'rib turganingizdek. Akkumulyator holati ko'rdinglar, motori, gazimiz bor, ABS, konditsioner, rullar gidravlika ko'rib turganingizdek. Yaxshi. Aka, narx qancha buni? Ha, yurganini so'ramabsiz, qancha yurgan? Yurgani 74 ming. 74 ming. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Narx qancha? Oxir 62 ga beramiz. 6200 bo'lar, 6200. Variant batteriyaga? Yo'q. 6 lar atrofida puli borga? Yo'q. 6200 puli bor, telefon qilasiz, narx puli borasiz. Telefon nomeringiz? 64 narx aytyapsiz o'zi. Ha, o'zi 6400 narx aytyapsiz, bo'lar 6200. Telefonim 90lik. 90lik. 546 00 44. O'rtoqlar. Yarig'i emas bu. Bunisining yili necha aka? Buni ham yili 17. Yili kraskasi? Kraskasi. Qayerda ozgina petno bor? Qayerda? Ha, shetda petno bor, qolgan radnoy. Baraban diskalar, balon holatlari ko'rdinglar, yaxshi. Gazi bor aka. Xo'p, mana o'rtoqlar, gazi bor, zapaskalar ko'rib turibsizlar, damkrat, kluch, hamma yo'q joyida. Xo'p, holati yaxshi. Bu 3-chi pozitsiyami, nechimi aka, 2mi? 2 ekan, oyna ko'tarishlarimiz elektrichskiy, chig'ir holati, linolum yo'q, ko'riklar tashlangan, ko'rib turganingizdek. Xo'p, mana mashinamiz oldi ko'rinishi, 83 ming km yurgan, ko'rdinglar, baloq, maktab holati. Ko'rlar, gazimiz bor, linolum yo'q, ko'riklar tashlangan, ko'rib turibsizlar oldida. Kraskasini yaxshi qo'ymasin. Akkumulyator, motor holati, gazimiz bor, abezimiz, konditsioner, ko'rlar gidravlika ko'rib turganingizdek, motorlarda rasxod yo'q. Mingga odam bechiqqa minadi. Bundan qanchaga? 62.5 ming. 68 bo'lar, 62.5. Bundan pastiga? Yo'q, endi. Aka, 6000 pul bor telefon qilsam 1270 qolsa 1-2 oyga. Yo'q, naqa bo'lsin. Bo'ldi, telefon nomeringizni boyagi nomerga yozib qo'yaman-a. Boyagi nomer bo'ldi, mana shuna qilaman. Buni yili nechaga? Buni yili 17. Yili 2017. Kraskasi qanaqa buni aka? Kraskasi. Balon holatda ko'rdinglar, kalpilar yaxshi holatda. Kraskasi buni ham o'tashi joyida. Hali orqa joyida buni ham kraskasi bor. Xo'p, buni oyna ko'tarishlarimiz ko'rdinglar, linonum bo'lgan ko'vriklar bor, chig'ir holati ideal. Mashinamizni rullar ko'rib tursa almashgan, motor holatlari bar bor, ko'rib turgan tom qismida. Xo'p, mashinamiz mashinalar qatorlarini bir ko'rsatib keting. Holati ideal. Gazimiz bor, 65 tali ko'rib turibsizlar, zapaska, kluch, damkrat, hamma yo'q bor. Assalomu alaykum. Mana ko'rdinglar o'rtoqlar, bitta mashina yerida kraskasi bor ekan. Qayerda? Ha, shundek, mashinada o'zida kraskasi bor. Yil yurgani qancha? 84 ming km yurgan. O'rtoqlar, ko'rib shunaqangi
tuning qilingan, ya'ni navoratga yaxshi bo'lgan spark olaman dedi yo'llar. Tom qismi bo'lmoqlarimiz bor, ko'p turganik. Oldin ochib olay, keyin motor qismini bitta ko'rsatib ketaylik. Tak, mana mashinamiz bir qator ko'rsatdik. Akkumulyatori ko'rdinglar, motor holati, gazimiz bor, ABS, konteyner, rullar gidravlika, choq holatlari ko'rdinglar. Bu mashinamiz holati yaxshi. Aka, buni sindar qancha? 65'ga bo'lar 65, kami yo'q. Yaxshi variant batilga. Bu ham naqqa. Bo'ldi. O'rtoqlar kimga shunaqangi, ya'ni akamiz bir emas, 3 ta spaklari bor ekan, kimga qanaqangi rang oqidan, ya'ni unaqangi chukko svetda olaman deydiganlar bo'lsa. Xo'p, aka, boyagi nomer yozib ko'raman. Uchalasigami? Xohlovchilar telefon qilib bog'lanishadi. O'rtoqlar kimga shunaqangi spark avtomobili kerak bo'lsa, bemalol akamizga murojaat qilib kelishsa bo'ladi.